agarki hayotda siz uh, mantiqan birini bir narsada uh, ayblasangiz uh, yoki aybini yoysangiz boshqalarga bu hayotdan ketishdan oldin o'sha iftiro ya'ni tuhmatiz qadariyla tuhmatga qolmasdan turib bu dunyodan ketish yo'q bu gapni quruqdan quruq aytganimiz yo'q hadislarga tayanib e, hikmatlarga tayanib e, keyin aytdik bu nima degani men biriga tosh otadigan bo'lsam nohaq ham meni tosh bilan urmasdan turib qutulish yo'q u bu dunyoni hisob kitobida xato u yoqqa borganda yana uni ollohni o'zini iznidagi narsa qanday munosabat qiladi biz yomonlar bilan nega bu nega bu kerak bu juda qo'rqinchli narsa aslida masalan hozir bunday aytganda ha shunaqa ekan deyish mumkin lekin o'ylasa odam qo'rqib ketadi chunki yashab kelganimiz hayotda o'zimizga ravo ko'rmagan ko'p ish qilgan bo'lishimiz mumkinda lekin biz uni o'zimizga ravo ko'rmaymiz boshqaga ravo ko'rganmiz o'shaning uchun uni javobi o'laroq bizga xuddi o'sha munosabatni hayot bizga qilar ekanda bundan qutulish yo'q ekan allohdan balki tavba qilib uzr so'rab bilmadim yoki o'sha zulm qilingan yoki o'sha ig'vo qilingan iftiro otilgan biridan borib uzr so'rash orqali tuzatish yo'llari bordir endi buni har kim o'zi biladi lekin hikmat shuki biz bir katta yigitlar katta bir odamlar hayotda bir qadar o'zini bosib olgan nima qilayotganiga aqli yetayotgan odamlar sifatida nafasimiz bo'g'ilib qolishi mumkin bo'lgan haqiqat bo'g'ilib qolishr boyagi bo'g'zimga bir narsa kelib tiqildi deydiku de de o'sha bo'g'zimizga bir narsani olib kelib tiqadigan haqiqatda bu hikmat chunki balki hayotimizda biz o'zimizga ravo ko'rmagan bir narsalarni boshqalarga ravo ko'rdik lekin unutmasligimiz kerak bo'lgan nuqta shundan iborat hayot u bilan u nohaqligimiz bilan bizni uchrashtiradi u gap bilan shuni aytmoqchi bo'ldik bugungi suhbatimizni ham tagi shunga quriladi masalan deylik o'sha g'iybat ig'vo boshqalarni kerakli keraksiz o'rinlarda muhokama qilish e, masalan birini g'iybat qilish aslida insonni jahannamga tushiradigan harakatlardan bir ya'ni yomon biriga aylantiradigan harakatlardan biri ya'ni mana bunaqa gaplar bor o'zi bir nima deydi o'zi bir hoji bo'lsa deydi mana bizni gap og'zimizdan chiqib ketadigan o'zi bir namoz o'qisa deydi yoki bo'lmasa o'zi hojga borib kelgan bo'lsa deydi ichkilik bor joyda nima qilasan deb qo'yadi biz tilimiz o'rganib ketgan bunaqa gaplarga o'zing hoji bo'lsang ichkilik bor joyda nima qilasan men uni oqlamayapman hoji odamni lekin bizni bu munosabatimizni aytyapman o'zimizni bunday tutishimiz haqida uni ichkilik ichilgan joyiga borgani ziyonidan ko'ra bizni uni g'iybat qilganimiz ziyoni ko'proqda qodir g'iyloniy hazratlari muridlari bilan bir kuni ertalab bomdod namoziga chiqib ketayotsa muridlardan biri derazasida chiroq yonmagan uyga qarab bularni shishib uxlab yotishini qara aslida shishib emas sasib degan yo unii shishib uxlab yotishini qara bulardi deb og'zidan chiqqanda ustozlari aytar qani edi sen ham mana shularga o'xshab uxlab yotsa eding da bu gapni aytmasa eding ya'ni seni uxlab yotishing yaxshiroq edi bu gapni aytgandan ko'ra ya'ni biron birini aybini eslaganingdan ko'ra biridan ayb qidirganingdan ko'ra Iı, seni boyagi ya'ni namozga turish turmay uxlab yotishidan ham yomonroq bo'lyaptida birini nima qilish tushunyapsizmi ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsamiz shu agar birini orqasidan gapirayotgan bo'lsak ya'ni bunday narsalarga o'zimizni axloqimizga to'g'ri keladi degan bo'lsak bu bir katta xatodir nega xatodir chunki agar u haqida gapirganimiz to'g'ri aytsak masalan falonchi bunaqa deb to'g'ri aytgan bo'lsak rostdan unda u narsa bo'lsa aybini to'g'ri topgan bo'lsak qarang biz uni aybini topishda xato qilmayapmiz ya'ni bor rostdanu shunaqa masalan birini aytay ey yolg'onchi dedik mana shuni yolg'onchi desak agar bu degan narsamiz to'g'ri bo'lsa agar o'sha odam buni eshitganda uni unga yoqmasa to'g'ri bo'lgan holda odamlar yoqtirmaydiku bu narsalarni bu ayt bu, bu nimamiz g'iybat bo'ladi mana g'iybat menda bor narsa bilan meni ayblasangiz mendan men bo'lmagan bir joyda bu g'iybat bo'ladi agar menda yo'q narsa bilan meni ayblasangiz bu endi tuhmat bo'ladi u g'iybat emas tushuntira oldimmi g'iybat menda bor narsa bilan meni muhokama qilishingiz menda u narsa bor menda u xato bor menda yo'g'i tuhmat bo'ladi har ikkisida xato bo'ladi ya'ni har, har ikkisi bir axloqsizlikdir boyagi bir gap boru odamlarga loy otishingiz mumkin loy tegadi tegmaydi bu hali aniq emas lekin sis, muna, siz qo'lingiz loyligicha qolaveradi teqiza olasizmi uni teqizolmaysizmi bu boshqa masala lekin o'sha niyatizga ko'ra qo'lingiz loyligicha qolaveradi bu ham xuddi shunga o'xshagan ok, narsa biz otayotganimiz loylar qilayotganimiz iftirolar tuhmatlar g'iybatlar orqali qarshimizdagi odamga deyarli hech bir shaklda ziyon olmaymiz lekin bu ishni qilganimiz uchun o'zimizga bergan ziyonimiz shu bo'lar hayotimiz davomida oldimizda turklarni shirinliklari paxlava deydimi baxlava deydi bizda endi boshqa har qanday halvolarni nazarda tutishingiz mumkin bor ekan biz achchiq toshni chaynamoqchi bo'lgan odamdek hayot kechiramiz ya'ni zavq olishimiz kerak bo'lgan joyda masalan ayrim payt bo'ldi men oilada mana shunday tutumni yo'lga qo'ydim man tavsiya qilaman boshqalarga ham ishga yaraydi deb o'ylayman masalan boshqalarni muhokama qilinsa oilada u yerda yo'q biri gaplash gapirilsa falonchi bunday bo'libdi falonchi bunday qilibdi yaxshi yomon u gap haqida gap ketmayapti umuman u yerda yo'q kimdir eslansa oldin pulni qo'yib qo'yadida keyin eslaydi bir idish qilinadi u yerga ellik lira o'zbekda o'zbekistonda bo'lsa ellik ming so'm kimnidir eslamoqchimisiz yaxshi va yoki yomon tomonini tamom tamam, unga qarshilik yo'q faqat buni bahosi ellik ming so'm ellik mingni qo'yasiz keyin istagancha eslashingiz mumkin desangiz oilada u yerda yo'q hech kim eslamaydigan bo'ladi ozgina paytdan keyin agar juda chidamay bo'lmay ketsa boagi kimnidir boplab so'kkigiz kelib qolsa boshqa ichingiz qaynab ketsa bir bir millionni qo'yasizda bir xumordan chiqai bir ikki oyga hazil albatta lekin aytmoqchi bo'lgan narsam shu har narsani kamaytirish usullari borda bizni suhbatlarimizga diqqat qilsak o'zaro har qanday suhbatlar besh o'n daqiqadan keyin u yerda yo'q bir odamga ko'chadi u yerda ishtirok etmayotgan biriga ko'chadi va mana shuni shu holati g'iybatdir siz haqsiz nohaqsiz u haqida gap ketmayapti biz hammamizga tegishli bu gaplar men biroz e, yumshoqroq nuqtalardan kelib e, gapiryapman bu yerda ayollarimiz bor boshqa ha aslida e, buni juda tushunarli e, misollar bilan ham nima qilsa bo'ladi masalan imom azam hazratlari diniy masalalarda gapirishda e, deb aytganlar masalan shunday deganlar diniy masalalarda gapirarkansiz boshimizni ustiga xuddiki bir qush qo'nib turganday xuddi qattiqroq harakat qilsak uchib ketishi mumkinday uchirib yubormaslikka harakat qilib o'sha qushni gapirishimiz kerak deganlar bu masalalar bilan band bo'lib tortishib hayotidagi yagona masala diniy masalalarda boshqalar bilan muhokama qiluvchi bo'lganlarga qilayotganlarga eslatmalaroq agar qilarkansiz qilman emas qiling tabiiyki qiling qilar qilarkansiz faqat boshingizda qush qo'nib turganday o'sha qushni uchirib yubormaslikka harakat qilib qiling shunday gapiringki u qush uchib ketmasin u qadar muloyim bo'ling tavozili bo'ling sokin bo'ling qo'pol harakatlar qilmang kabi kabi men buni har qanday masalada shunday bo'lish tarafdori edim agar bizga og'irlik qiladida bu har bir masalada ayoliz bilan munosabat qilar ekan farzandingiz bilan munosabat qilar ekan qo'lingizdagi ishchilar bilan munosabat qilar ekan hamma bilan shu boshimizda qush turgandek shuni uchirib yubormaslikka urinib sokin dunyoni eng sokin tinch muammolarni hammasini ustiga chiqqan sinovni eng go'zal tarzda yashashga urinayotgan va buni bir qadar yashay olayotgan bir o'laroq umrguzaronlik qilishni istagan bo'lardim